oksidlanish qaytarilish ellik birinchi test o'zbekcha to'plamda elliginchi test ruscha to'plamda c olti h besh ssh ikki osh plus kaliy permanganat sulfat kislota oksidlanish qaytarilish reaksiyasini tugallang hamda chap tomondagi koeffitsiyentlar yig'indisini aniqlang hop ushbu oksidlanish qaytarilish tenglamasini yozib olamiz birinchi s olti h besh ssh ikki osh permanganat kislotali muhitda reaksiya natijasida kislotali muhitda demak marganit sulfat kaliy sulfat hosil bo'ladi va mana bu organik moddadan kaliy sulfat hosil bo'ladi ushbu organik moddadan esa demak benzoiy kislota hosil bo'ladi c olti h besh s o ash plyus demak suv hosil bo'ladi demak reaksiyada mana benzo bu benzol mana bu qoldig'i o'zgarmaydi faqat ssh ikki hdagi mana bu yerdagi uglerodni okslanish darajasi o'zgaradi demak bu yerda uglerodni okslanish darajasi minus bir ikkita vodorod bilan bog'langan minus ikki bo'lishi kerak edi bitta elektronni demak kislorod tortgan kislorod elektr manfiyroq ugleroddan ko'ra o'sha uchun minus 1. minus birdan uglerod o'tayapti, bu yerda uglerod 3. 3 ta demak kislorod bilan bog'langan 4 ta elektron bilan o'tayapti. Marganets plyus yetti mana bu yerda marganet plus dan o'tayapti, marganets 2 ga. bu yerda marganets plus 5 ta elektron bilan demak 5 ga 4 nisbat bu yoqqa qo'yishim kerak 5 bu moddani yoniga besh qo'yishim kerak to'rt qo'yishim kerak kaliy permanganatni yoniga to'rt qo'yishim kerak marganes sulfatni yoniga va ikki qo'yishim kerak kali sulfatni yoniga olti qo'yishim kerak sulfat kislotani yoniga endi shundan so'rayabti bizarga chap tomondagi koeffitsientlar yig'indisini aniqlang 5. bu moddani organik moddani yonidai koeffitsiyent 4 kaliper manganat yonidagi koeffitsient plyus olti demak 15. 15 no bu s variant no bizga faqat reaksiyada suv yonida koeffitsient qoldi topmaganimiz qolgan hamma koeffitsienti topdik suv o'ng tomonda bo'lganligi uchun bizdan chap tomondagi moddalarni koeffitsienti yig'indisini so'raganligi uchun buni topib o'tirmadim lekin topib qo'ysak bo'ladi bu yerda vodorod e demak sakkizta sakkiz karra 5 40 plyus yana 12 ta 52 ta vodorod bor demak bu tomonda ham 52 ta vodorod bo'lish kerak 6 ta, demak besh o'ttiz ayirsam 22, demak mana bu yerda 11 bo'ladi suvni yoniga 11 bo'lish kerak endi kislorodlarni tenglashtirib ko'ramiz 5 bu yerda demak 6 karra 4. 4 karra to'rt demak 16, 16 ga 5, 21. demak kislorodlar 21 birta ekan va bu yerda oltita sulfat bu tomonda ham demak mana shu sulfatlar teng oltita sulfatlarda ham sanab o'tirmaymiz faqat mana bu o'n bitta suvni yonidagi va beshta va o'nta mana bu moddadagi hammasi bo'lib yigirma bitta kislorodni ham teng ho'p demak bizga faqat mana bu chap tomondagi koeffitsientlarni so'ragan reaksiyani strelkani chap tomondagi organik modda manganat va mana bu sulfat kislotani yonidagi koeffitsientlar yig'indisini topdik o'n besh bo'ldi javob s variant